Kim qo'ng'iroq qildi? Qayerdan qo'ng'iroq qildi? Bilmadim dadasi, bilmadim. Noma'lum raqamga qo'ng'iroq qilishdi. Va bankda ekanligini aytishdi. Plastikdagi hamma pulni yechibdimi? Telefonimga SMS keldi. O'sha SMSdagi raqamlarni hammasini aytganimdan keyin aloqa uzildi. Yig'lamang, oyjon. Jinoyatchilar albatta topiladi. Aytmasam bo'ladi, endi nima bo'ladi? Ichki ishlar boshqarmasimi? Biz ariza bermoqchimiz. Sizni bankdan bezovta qilmoqdamiz. Hozir sizga SMS kod boradi. Agar ularni bizga aytorsangiz, xizmatlarimiz yana ham yaxshilanadi. 6 7 5. Pul yechdingmi? Ha, yechdim. 5 dollar o'rtoq. Senga nima degandim? Uddalaymiz degandim. Mana uddaladik. Boyib ketdik o'rtoq. Shunaqa pastkash ishlarni qilaman deng. Firuz, sen nima kelding o'zi? Ha? Bu yerda nima qilsang? Odamlarni halol haqqi ku. Men hozir senga hammasini tushuntiraman, eshitasanmi? Vijdonsiz. Firuz! Firuz! Ey! Bor, to'xtat uni! Sotib qo'ymasin bizani! Ey, bor o'sha joyingga o'tir! Oshiq bu yurak, men qo'yga sondek qara, hasta bu yurak, seni deya bo'ldi yara, bu ishning yo'llarida, taqdirning qo'llarida, shunchaki ajraldik har tomona. Oshiq bu yurak, men bir taklifim bor. Agar qilgan ishingdan chindan pushaymon bo'lib, bizga kiber jinoyatchilarni qo'lga olishda yordam bersang, yetkazilgan zararni to'liq qoplaganingdan keyin senga qonun doirasida yordam beramiz.
Mana bu boshqa gap. Alo. Salom. Hozir sizning telefoningizga SMS bo'ladi. O'sha kodni menga aytib yuborsangiz. Nima? Bu men uchun juda muhim. Tushunmadim, kim bu?